Mahfuza Muhsinovna eko haqida beriladigan eng ko'p savollar. Har kuni keladigan barcha savol. Birinchisi, ekoni narxi necha pul? Eng ko'p beriladigan. Va ikkinchi savol, eng ko'p beriladigan, ikkalasi почти bir xil beriladi. O'zi xo'jayinimda o'zini spermasini ishlatasizlarmi yoki boshqa birovnikimi? Eng ko'p beriladigan savol. Kelinglar, bugun sizlarga eko haqida ma'lumot berib o'taman. Eko jarayonida juftligimiz keladi. Qachon kelishadi juftligimiz? Masalan, bir necha yillik birlamchi bepushtlik, ya'ni farzandi yo'q yoki farzandi bor, 5 yildan beri homilaga harakat qiladi, homila yo'q. Ular vaqtini yo'qotdi, mablag'ini yo'qotdi va bizga kelishadida 100% javob berasizmi? Ya'ni Tuline klinikamizga kelib birinchi beradigan savollari 100% javob berasizmi? Va ularga aytayotgan meni o'zimning savolim, o'zingizning hayotingizga siz 100% javob bera olasizmi? Demoqchi bo'lganim, bu hammasi birinchi o'rinda Allohdan va keyingisi 100% beriladigan joydan qoching. Nima sababdan? Aynan yaqinda bitta juda ham meni hayratga soldirgan bitta sizga qisqacha voqeani aytib beraman. U voqeada nima bo'ldi? Konsultatsiyaga bitta ayol kelishdi. O'zingiz lecheniya qiling, o'zingiz lecheniya qiling. Faqat sizga ishonamiz. Mahfuza Muhsinovna, iltimos, qon ketyapti menda. Voy, siz qanday qachon homilador bo'lib qoldingiz dedim. Chunki u ayol menga bundan adashmasam 6 oy oldin kelishgan, eko qildirmoqchi bo'lib, lekin men ularga aytdim, ochiq haqiqatni, ya'ni ikki taraflama kista oldirgan ayolimiz kistalari kattalashib ketishgan, birinchi farzandlaridan keyin kistani oldirgan. Kista olingandan keyin tuxumdonimiz shunaqangi nozikki, sirazi xafa bo'lib qoladi. Xafa bo'lish sindromi. Ya'ni tuxumdonga tegilgandan keyin ayollarda hayz to'xtab qoladi, ayrimlarda follikul o'smaydi, zaxiralar kamayadi. Va u ayolimizda men umuman vaginaning o'zida ham tuxumdonni topa olmadim. Na antralniy follikulni topdim, na dominantniy follikul. Tuxumdonni o'zi shunaqa kichrayib ketgan, millimetrlarda o'lchaysiz. Va ularga aytdim, uzoqroq davom etadi sizning ekoingiz, o'zingizni tuxum hujayrangizni o'sishini kuzatamiz va undan oldin bizga kerakli bo'lgan FSG, LG, estradiol, AMG hammasini topshirasiz. Ularning holatiga qarab, avval sizni organizmingizni ozgina uyg'otamiz. Masalan, sizga 2-3 oy emas, qolganlardagi 2-3-4 oy ketadigan. Sizda uzoqroq ishlaymiz, avval ko'raylik holatingizni dedim. Va ular yo'q bo'lib ketishdi. Hayron bo'ldim, qayerga ketib qolishdi. Mayli, uje unutilib ketgandi. Oradan hech qancha vaqt o'tmayapti, ayolimiz kirib kelyapti. Xuddi shu holatda qon ketyapti, meni davolang. Men eko bo'ldim. Shuncha pul ketdi, xullas qanchadir pul ketdi deyishdi. Va shuni aytamanki, bizning klinikamizda, Tuline klinikamizda uzul kesil donorskiy na ayol tarafdan, na erkak tarafdan donorskiy yo'q, bo'lmaydi ham kelajakda ham. Va u ayol donorskiy tuxum hujayradan foydalanishgan. Donorskiy tuxum hujayra. Ya'ni bu qanaqa bo'ladi? Tuxum hujayrani boshqa birovning tuxumdonini o'stirib, olinib, xo'jayinini urug'i bilan urug'lantirib embrionda joylashishi. Bu aytib o'taman, menimcha musulmon bo'lgan insonlar orasida bu holat yo'q. Ya'ni bu harom hisoblanadi va bizning klinikamizda hech qanday donorskiy tuxum hujayra, donorskiy spermatozoidlar yo'q. Aynan eng ko'p beriladigan savollar. Va qachon eko maslahat beriladi? Va u ayol, davomini aytaman, u ayolni lecheniya qildim, mayli shunday holat ekan deb lecheniya qildim. Allohga shukr, hozir adashmasam birinchi skrininglardan o'tishdi, lekin men sizni nazorat qila olmayman dedim, chunki ular uzoq viloyatdan, men u yoqqa bora olmayman, ular menga kelisha olmas ekan. Kechirasiz, men nazoratimda bo'lmasangiz, yaxshi vrach topib nazoratda bo'ling deb aytdim. Adashmasam birinchi skrininglari ham o'tdi. Va qayerda qildirganini aytmayman, lekin qaysi klinikada, O'zbekistonda, lekin qaysi klinikada bu voqea bo'lganini aytmayman. Va keyingi eng ko'p beriladigan savollardan biri, ekoda foiz necha foiz? Bizning klinikamizda aynan yanvar oyini sizga tahlilini aytadigan bo'lsam, 87% bizda natija bo'ldi.
Allohga shukr qilaman. Ustozimiz Feruza Narzalayna bilan birgalikda albatta. Aynan bizning Tulan klinikamizda shu holat 87% ni ko'rsatdi. Bu juda ham katta natija. Va keyingi beriladigan eng muhim sizlardagi savol, qachon eko qilinadi va qachon eko qilsak bo'ladi? Ayrim yoshlarimiz 9 oy bo'ladi, puli bor, mablag'i bor, uydagilardan yashirib, kutishni istamasdan menga eko qildirish uchun kelishdi. Ayolni tekshirganimda multifolikulyarniy tuxumdon, ya'ni tuxumdonlari rosa ham ko'p, lekin folikul yetilib yorilmaydi. Va ularni men ekoga olmadim va ekoni maslahat berganim ham yo'q, chunki ularda ozgina turtki bersa folikul o'sadi. Ular menga ishonishmadi. Nega? Qolganlarga borsak qilib qo'yamiz deyishdi-ku. Yo'q, avval sizni stimulyatsiya qilib ko'raylik, qani folikul o'sadi yoki yo'q, shunga qarab. Va qo'sh kelin bo'lishgan ular, ukasi, akasi bir kunda uylanishgan. O'sini homilador ekan, shunga tezroq homilador bo'lishni istashdi. Ularda 4 oy stimulyatsiya qildim. 4 oyda har oyda folikul yetildi, lekin homila bo'lmadi, lekin 5-oyda natijamiz bo'ldi. Ularni albatta Instagram sahifamizga joylaganmiz. Natijamiz haqida. Va eko qachon qilinmaydigan vaziyatda aytib ketdim. Eko qachon qilinadi? Eko aytganimdek bir necha yillik bepushtlik, lekin har oyda ovulyatsiya bo'ladi. Har oy endometriy chiroyli, turbalar o'tkazuvchanligi bor, xo'jayinida spermogramma idealniy holatda. Hech qanday sabab topa olmaymiz, lekin bir necha yillik, 4 yil, 5 yil, 6 yil hamma joyga borishgan, buket analizlar, buket dorilar, o'sha ayol bilan erkak charchab ketgan. Va men ularga tavsiyam eko. Nimaga? Hayron bo'lishadi. Hammasi bizda yaxshi-ku, lekin hammasi yaxshi. Sizdagi chiqayotgan tuxum hujayrani sifatli yoki sifatsizligini biz bila olmaymiz-ku. Birinchi beradigan javobim ularga shu. Ya'ni bunda nima sababdan? Idiopaticheskiy bepushtlik, ya'ni bepushtlikni idiopaticheskiy turi, ya'ni sababi noma'lum turi orqali biz ularni ekoga olamiz. Bu bitta ekoni tavsiya qiladigan juftliklarimiz. Va keyingisi farzandi bor tuqqaniga 9 yil kechagi bitta ayolimiz aytib beraman, 9 yil bo'lgan, farzandi 8 yoshga kirgan va o'sha bitta farzandini ham qizi bor ekan, qizini ham ko'payishganiga, qiziga homilador bo'lish uchun 3 yil er-xotin juftlik rosa harakat qilishgan, farzand bo'lgan. Lekin ularda 9 yil davomida birorta inson qani turbangizni tekshirib ko'raylikchi demagan, eng achinarli holat. Lekin faqatgina to'rchi infeksiya, faqatgina gormon tekshirilgan, ayollarda vaqti ketyapti, eng muhim narsa mablag'i ketyapti. Men ularga aytdim, 9 yil kutibsiz, xo'p, mana turbani даже o'tkazuvchanligini tekshirmaganmiz. Davay tekshiraylik. Turbali o'tkazuvchanlik umuman yo'q ayolda. Ya'ni ikkinchi bizni nimamiz, ekon tavsiya qiladigan holatimiz bu trubniy faktor, ya'ni bachadon naylarini ikki taraflama yopilib qolish holati. Va uchinchi holatimiz, masalan, zaxirasi kam ayollar. Zaxirasi kamda yillar davomida kutadi. Yoshi ham o'sha 30 dan oshgan. Bu holatda ekoni o'xshash ehtimolligi ham kam, lekin vaqt o'tgan sari tuxum hujayrani zaxirasi yana ham kamayadi, ayolning yoshi yana ham ortadi. Tuxum hujayra zaxirasi yosh ortgan sari yomonlashadiki, lekin yaxshilanmaydi. Shu sababli bu juftligimizga ham ekon maslahat bergan bo'lar edim. Va keyingisi, bu ayollarga bo'lgan sabablarni sizlar bilan ko'rib chiqdik. Keyingi sababimiz erkakka bog'liq bo'lgan sabablar. Boshqa videolarimizni ham ko'rgan bo'lsangiz, har doim juftlik birgalikda lecheniya olinglar deyman. Nima sababdan? Chunki ayol har doim juda ko'p holatlarda faqat ayol kelishadi-da, xo'jayinimga ham lecheniya yozib beravering yoki lecheniya yozib bersam ichmasliklari mumkin. 5 kunlik, 10 kunlik ukol yozib bering, men aytaman. Mayli deb ko'nib, mayli mana bu xo'jayiningiz ichsin, bittagina analizga qarab yozib berayotgan paytimda ukol yozib bering, keyin jahlim chiqib ketadi. Olib keling xo'jayiningizni. Chunki qarz ikki qo'ldan chiqadi. Bu bitta. Va sizni tuxum hujayrangiz faqatgina o'zi embrion hosil qila olmaydi-ku. Xo'jayinlik ham kerak. Ya'ni DNK embrion hosil bo'lishi uchun ayol va erkak birdaniga davolanish shart. Va bitta holatda aytaman,
4 yil qaynona olib kelishdim. 4 yildan beri faqatgina kelinga anaqa ta'ziq o'tkazilgan, faqatgina sen aybdorsan, sen bepushtsan, o'g'lim zo'r, o'g'lim yaxshi va ayolni tekshirdik, hech qanday o'zgarishlar yo'q, turbali o'tkazuvchalik bor, ovulyatsiya bo'lyapti, tuxumdor zaxiralari yaxshi, bachadon chiroyli, endometriy o'sadi. O'g'illarini tekshirsak, foiz 0. Nafaqat aktivlik, morfologiya 0,5 chiqdi. Даже passiv aktivlik 38, eng aktivlari 0. Demoqchi bo'lganim, bu holatda morfologiya уже birdan pasaydimi? Bizda spermatozoidlar soni, miqdori jihatdan yo'ldan o'tib borib, даже inseminatsiya ham bu holatda nima deydi? 100% emas. Hamma narsa 100% emas. Inseminatsiyani maslahat bera olmaymiz. Faqatgina ekodan XI da ham o'sha aynan spermatozoidni passiv harakatlilariga sperm chip qo'yib, boshiga chip qo'yib, aktivlashtirib, urug'lantirishda laboratoriyada maslahat bergan bo'lardim. Ularga ham, ya'ni o'sha erkakda ham nima deydi, aktiv spermani kutmasdan ayniqsa nima deydi, juftliklarga faqatgina ayolingizni olib boravermasdan erkaklar ham davolanishlarini, agar foizlari juda ham past bo'lsa, morfologik ko'rsatkichlari past bo'ladigan bo'lsa, bunda faqat ekoni maslahat bergan bo'lardim sizlarga. Bugungi bergan ma'lumotlarim sizlarga foydali bo'lgan bo'lsa, like bosib, kommentariyaga savollarni qoldirib ketasizlar va keyingi safar aynan sizning savolingizni yoritib chiqishga harakat qilamiz.